Siz agar yangi ko'chmas mulk sotib olmoqchi bo'lsangiz, noqulay ahvolga tushib qolmaslikni istasangiz, ko'chmas mulk buzilishga tushgan va tushmaganlik to'g'risida xizmatdan foydalanishingiz mumkin. Buning uchun yagona interaktiv davlat xizmatlari portalidan ro'yxatga o'tishingiz yoki davlat xizmatlari markaziga kelib murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Bunda faqat kadastr raqami bo'lsa kifoyagina. Bu orqali davlat xizmatlari markazi xodimi tegishli vakolatli organga ariza jo'natadi. Arizaning to'lov miqdori bazaviy hisoblash miqdorining 5% miqdorida belgilangan. Xizmat ko'rsatish muddati 3 kun hisoblanadi.